O'zbekistonda hokimlar ijtimoiy tarmoqlarning doimiy qahramonlariga aylanib ulgurdi. Ammo faqat salbiy qahramon deb aytish unchalik ham to'g'ri bo'lmaydi. Odatda zo'ravon yoki so'kong'ichligi bilan tanilgan hokimlar endi faqat tayoq yoki qamchigina emas, balki shirin kulcha yondashuvini ham o'zlashtirayotgan ko'rinadilar va bunda ularga matbuot xizmatlari ko'mak berayotgan bo'lsa ajab emas. So'nggi bir oyda Andijon viloyat hokimining matbuot xizmati Shuhrat Abdurahmonov birin-ketin 4 kishiga avtomashina sovg'a qilgani haqidagi xabarlarni tarqatdi. Bunga qadar faqat so'kong'ichligi, vazirlarni mensimasligi va uy buzishlar bilan nom chiqargan Andijon viloyat hokimining saxovatpeshaligi ijtimoiy tarmoqlarda havas va ehtimolki yaxshi ma'nodagi hasad hislarini ham uyg'otdi. Anjani shepi har kuni bir odamga mashina sovg'a qilyapti. Zavod o'zimizda deb sovg'a qilaversa, ja alam qilasan ekan kishi. Farg'onada ham Mercedes chiqaradigan zavod qurilib qolar deb zaharxanda qildi pechkachi Dima Qayum Facebook'da. Ammo Shuhrat Abdurahmonovning farg'onalik adashi va hamkasbi Shuhrat G'aniyev ham uzoq kuttirmadi. Avvalroq blogerlarning qahriga duchor bo'lgan Farg'ona hokimi Dima Qayumning postini o'qiganmi yoki Andijon hokimidan nima kamim bor deganmi? Qo'shtepalik klaster rahbarining onasiga birato'la Malibu sovg'a qilib yubordi. Bu kabi saxovatpeshalikning sababi nimada dersiz? Tashqaridan qaraganda paxta. O'tgan yillarda majburiy mehnat evaziga davlat rejasini uddalab kelgan hokimlar endi terimchilarni rag'batlantirish yo'liga o'tgandik. Ammo xususan Farg'ona viloyat hokimi misolida ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari faqat Malibu'ga emas, balki onaxonning O'zbekona ro'mol o'raganiga ham e'tibor qaratdilar va beixtiyor Shuhrat G'aniyev bir o'q bilan ikkita quyonni uribdi-da deb yuborishdi. Hokim hali o'tgan hafta ro'mol o'ragan ayolni haqoratlagani uchun Senat tomonidan qat'iy ogohlantirilgani va lavozimidan ayrilishiga bir baxya qolgani inobatga olinsa, bu kabi farazlarning urchishi tabiiy edi. Ammo hokimning tajribali matbuot kotibi Muhammadjon Obidovning bizga aytishicha buning PR-ga hech qanday aloqasi yo'q. Bu hech qanday PR bilan bog'liq masala emas. Chunki Mo'minjon Razzoqov klasterligi asosida Qo'shtepa tumanida juda ham yuqori mo'l paxta hosili yetishtirildi va u O'zbekistonda birinchi bo'lib Qo'shtepa tumani paxta tayyorlash rejalarini bajardi. Tumanda shu kunlarda paxtani qayta ishlash korxonasini qurmoqda. Kelasi yil 50 million dollar sarmoya sarflab to'qimachilik korxonasini qurish rejalari bor. Aniqrog'i bu ishga ham kirishilgan. Endi ana shunday insonni tug'ib, voyaga yetkazib, tarbiyalab shu kunga yetkazgan onasiga, Havoxon hoji onaga viloyat hokimi nomidan Malibu mashinasini sovg'a qilinishi, topshirilishi bu tabiiy hol. Chunki bu juda katta tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan ish. Ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari qo'li qadoq oddiy dehqon va terimchiga mashina sovg'a qilinishini olqishlash barobarida hokim buvalar bu mashinalarni qaysi puldan olishmoqda degan savolni ham berishyapti. Muhammadjon Obidovning aytishicha, xalqning pulidan emas. Malibu mashinasini sotib olishga davlat byudjetidan bir so'm ham sarflangani yo'q. Xo'sh, unda qaysi puldan? Bu har bir yuridik shaxsda, har bir korxona, tashkilotda uni o'zini bir ichki aytaylik sirlari bo'ladi. Ish yuritish uslublari bo'ladi va bu ish yuritish sir va uslublarini o'zgagina xosligi bor. Shuning uchun bu haqda men aytmoqchi emasman. Hokimlarning mashina sovg'a qilishi marhum Islom Karimov davrida ko'rilmagandi. Hamma sovg'alarni faqat bir odam, prezident qilishi mumkin edi. O'shanda ham oddiy terimchi emas, balki aytaylik olimpiada chempionlariga. Malibu yoki Captiva ham emas, balki undan kichikroq yoki kamtarroq Tiko yoda Spark. Yurtboshi o'nga va so'lga sovg'a ulashishni yoqtirmaganmi? Hukumat majlislaridan birida hatto Masanga, Masanga, nima qoldi Hasanga degan ko'cha naqlini ham ishlatgan edi. Ammo lavhamizdan maqsad tarixga ekskursiya emas. Fakt shuki, Shavkat Mirziyoyev hokimiyatiga kelishi barobarida taomillar o'zgardi. Bugun
Google'ga mashina sovg'a qildi degan so'zlarni yozib ko'ring. Prezident uchizak ko'rganlardan tortib, maktab o'quvchisi-yu fermer, hatto qo'shni davlat fuqarolarigacha mashina sovg'a qilgani haqidagi xabarlar chiqib keladi. Hokimlar esa saxovatpeshalikda davlat rahbariga faqat taqlid qilishayotgan bo'lsa ajab emas. Faqat O'zbekiston emas, qo'shni Qozog'iston va Rossiyada ham akim va gubernatorlar mashina sovg'a qilishadi. Ammo ularning qaysi puldan sovg'a qilayotganini ko'pincha jamoatchilik va saylovchilar bilib turishadi. Yaxshi bir natija ko'rsatgan odamlarga beradigan sovg'asini tuman hokimiyati o'zining byudjetiga kiritib, keyin uni maslahat orqali tasdiqlashi mumkin. Agarda shu jamg'armadan berilgan narsalarni hisob-kitobini maslahat oldida, keyin oblast byudjeti oldida, oblast maslahati oldida ham hisobot beriladi. Lekin haligi milliy jamg'arma, pensiya jamg'armalariga oblast tuman hokimlarining unchalik bir o'zgartirishga, uni ishlatishga huquqi yo'q. Xo'sh, bu borada O'zbekiston qonunchiligi nima deydi? O'zbekiston Respublikasi byudjet kodeksining 11-bobida byudjet tashkilotlarining byudjetdan tashqari jamg'armalari daromadlari ko'rsatilgan. Uning 72 va 73 modullarida esa shahar va tumanlarning xarajatlari hamda zaxiralari nimalarni qoplashi mumkinligi aytiladi. Bu xarajatlar ichida fuqarolarga moddiy rag'batlantirish moddasi ko'zda tutilmagan. Demakki, agar u bu hokim kimgadir nimanidir byudjetdan tashqari qandaydir daromad yoki jamg'arma hisobidan mashina, uy va hokazo sovg'a qilayotgan bo'lsa, uning aniq manbasini ko'rsatishi va qonunchilikning qaysi moddasiga amal qilayotganini aytish kerak bo'ladi. Aks holda o'zbekistonlik iqtisodchilardan birining fikricha, bularning hammasi yo biron bir tashkilot, tadbirkor hisobidan yoda mahalliy byudjet hisobidan deya qaralib, noqonuniy deb tan olinishi kerak bo'ladi. Masalaning qolgan qismi esa hokimlarning vakolatlari yu mahalliy kengashlarga borib taqalmoqda va o'z-o'zidan hokimlar sayloviga ham. Unga esa hali ancha qovun pishig'i bor. Ungacha qancha qovun tushadi, bashorat qilish qiyin.